Assalomu alaykum o'rtoqlar. Bugun sizlar bilan O'zbekistonga birinchilardan bo'lib XMG ning elektrический погрузчигini olib kelganmiz va shuni obzor qilib o'tamiz. Bu погрузчигimizda XMG XC968 EV modeldagi погрузчик bo'ladi. To'liq parametrlarni sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Hurmatli mijozlar, bu погрузчигimizning ko'shasi 3,2 kubometr bo'ladi va 6 tonnagacha bo'lgan yuklarni sizlarga bemalol qiyinchiliklarsiz ko'tarib bera oladi. Hurmatli mijozlar, bu elektrический погрузчигimizning ballonlari har qanday sharoitlarga mos qilib jihozlangan va mamutda biz ko'rib turganimizdek zaryadlash uchun tochkalari bor. Bu yerda naqd 2 ta zaryadka portlari qoldirilgan. Hurmatli mijozlar, bu elektrический погрузчигimizning 282 kWtlik batareyalar orqa qismida joylashgan va 0 dan 100 gacha naqd 50 minutda to'liq zaryadga ola oladi. Buning uchun bo'lsa o'rtoqlar 360 kWtlik 5 ta zaryadka stansiyalari ham qo'shib berilgan. Hurmatli mijozlar, bu bizning elektrический погрузчигimizning salon qismi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, yangilangan salonda deflektorlar ham juda ham noodatiy ishlangan ekan va eng katta yengillikdan biri bu yerga tablo o'rnatilgan. Bu yerda погрузчигimizning to'liq holatini tekshirib, ya'ni nazoratda olib tursak bo'ladi va zatniy kameralar bu yerga joylashtirilgan ekan. Avtomatik texnikamizning orqa tarafini ko'rsatib turadi. Hozir sizlarga bu texnikamizni zavod qilib ko'rsataman. Texnikamiz hozir ish holatida zavod bo'ldi. Boshida o'zini datchiklar ishlab oladi, ya'ni yonganni xabar bu tabloda berib turadi. Texnikamizda hozir zavod bo'lgan holatda mutlaqo ovoz yo'q. Bo'sh holatda faqat ventilyatorlarning ovozigina chiqarib turadi. Zavod deganda hamma moylarni almashtiriladi, ya'ni sistemaga moylarni bitta aylantirib bo'lgandan keyin ventilyatorlarning ovozi chiqadi. To'liq ovozsiz holatda ishlaysizlar. Boshida to'g'risini aytaman, bizga ham juda ham noodatiy tuyuldi. Ya'ni odatda bunaqa katta pogruzchiklarni bizni juda ham shovqinli, ya'ni salyarka motordan chiqadigan ovozga o'rganib qo'ygan ekanmiz. Bu bizga ham juda ham katta yengillik bo'ldi va signallari bu yerda joylashgan, juda ham ajoyib. Hurmatli mijozlar, bu pogruzchigimizning zatniy kamerasi orqa taraf tepada joylashgan bo'ladi. Biz metga ko'rsatib ketamiz va sizlar orqa tarafni ish vaqtida 180 gradusda bemalol kuzatib turishingiz mumkin. Hurmatli mijozlar, bu pogruzchigimizda ortiqcha detallar yo'q, ya'ni o'zining sistemasiga kerak bo'ladigan barcha jihozlar qo'yilgan. Orqada motor o'rniga bo'lsa, akkumulyatorlari joylashtirilgan. Hurmatli mijozlar, bu pogruzchigimizda naqd 6 soat sizlarni bemalol ishinglarni tinmasdan ishlagan holatda 6 soat ishinglarni uzluksiz olib borsanglar bo'ladi. Bu texnikamizda asosan zavodlarga juda ham ideal variant hisoblanadi. Nimaga desanglar, salyarkalarga ortiqcha rasxod qilinmaydi. Hurmatli mijozlar, bizning kompaniya har doim birinchilardan bo'lib kelgan va buni isbotlab kelmoqda. Xuddi shunaqangi yangi va sifatli texnikalarni bizning kompaniyamiz orqali xarid qiling.